O'zbekistonda o'tkazilayotgan 30 kishilik to'ylar. O'zbekistonda koronavirus epidemiyasining tarqalishining oldini olish maqsadida 23 martdan e'tiboran oilaviy tadbirlar, xususan to'y marosimlarining o'tkazilishi taqiqlangan edi. Ushbu taqiqdan so'ng to'y marosimlari o'tkazishga uringanlarga nisbatan hatto jinoyat ishi ham qo'zg'atildi. Mamlakatda epidemiologik vaziyat barqarorlashib, nisbatan nazorat ostiga olingach, Respublika maxsus komissiyasining 30 maydagi qarori bilan yashil toifaga kiritilgan hududlarda oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni 30 kishidan ko'p bo'lmagan holda o'tkazishga ruxsat berildi. Ruxsat tegishi bilan masalan 1-iyun kuni Olmaliqda karantin talablari asosida ko'pi bilan 30 kishi ishtirokida o'tkazilayotgan to'yning suratlari tarqaldi. So'nggi kunlarda esa mamlakatning turli nuqtalaridagi yashil hududlarda 30 kishi ishtirokida o'tkazilayotgan marosimlar tarqaldi. Foydalanuvchilar ularning ayrimlarini 1990-yillarda hovlilarda o'tkazilgan to'ylarga o'xshatgan. Boshqalar esa tor doiradagi marosimni ham 300 kishilik to'y muhitida o'tkazishga ishtiyoq topa olayotganlarni olqishlagan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yana bir videoda marosim ishtirokchilari ayniqsa bolalar hisobiga ruxsat etilganidan ko'proqdek ko'rinadi. Bunga 12 yoshdan kichik bolalar 30 kishiga qo'shilmaydi deya hazil aralash munosabat bildirilgan. Yana bir guruh foydalanuvchilar koronavirus jamiyat hayotining ko'plab jihatlarga salbiy ta'sir qilgan bo'lsa-da, o'zbek xalqining to'y balosidan qutqarishda juda qo'l kelganini, bunday kamchiqim va tartibli to'y o'tkazish an'anasini karantindan keyin ham saqlab qolish lozimligini ta'kidlagan. Ma'lumot uchun Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra yashil hududlarda oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni fuqarolarning uy-joy va hovlisining o'zida, faqat yaqin qarindoshlar va ushbu tuman hududida istiqomat qiluvchi boshqa qarindoshlar bilan sanitariya va gigiyena talablariga qat'iy rioya etgan holda o'tkazishga ruxsat beriladi. O'z navbatida karantin davrida oilaviy tantana, to'y, maraka va marosimlarni o'tkazishning belgilangan talablarini buzgan shaxslar epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlikka tortiladi.